Yana bir narsani voqeani keltiradi. Hazrati Ali roziyallohu anhu bilan bo'lgan bir voqea edi. Bir joyga otini minib borsalar, bir joyga kirib chiqmoqchi bo'lsa, bir yigit, yoshroq o'spirin yigit kelib, "Men ushlab turaman, otingizni bering" deb, darrov qo'ldan otini olar ekanda, bu odam ne Hazrati Ali roziyallohu anhu kirib bu bolani ko'riblar, o'zi ko'yniga kelar ekan shu xizmat qilayotganda. Shu bolaga chiqqanda shu bir tanga beraman deb niyat qilib qo'yar ekan. U ichkariga kirib, o'zini ishlarini bitirib qaytib chiqsa, haligi bola o'g'ri bola ekanda bilmaganda endi uni o'g'riligini. O'g'ri ekanda u hali otni egarini deydi bir rivoyatda, dasta juganini deydi, o'sha egarini olib o'g'irlab qochib ketar ekan. Egarini o'g'irlab qochib ketar ekanda keyin bu Hazrati Ali roziyallohu kelib boshqa bir odamni jo'natib bozorga, "Men otimga bitta egar olib kelib berdim, hali bir tangani berar ekan." Borsa, haligi o'g'irlagan odam o'sha bir tangaga pulga yana o'shani egarni qayta sotib kelar ekan. Bu deganimiz, haligi bolaga o'zi agar shu narsani ozgina sabr qilib turganida shu bir tanga, bir dirham tanga halol bo'lib borar edi-da. Ozgina sabr qilmadi yoki Xudoy taolo shunga shunaqa harom rizqni nasib qilgan ekan, o'g'irlik qildi, baribir shu bir tangani topdi. Shuni singari biz qilayotgan ishimizda savdogar, tadbirkor halollik demak kam ishlaylik. Xudodan qo'rqishni yo'qotmaylik. Ana o'shanda rizqimiz halol bo'lib kelaveradi va barakali bo'lib kelaveradi. Eng muhimi, qiyomatda bu biz qilgan amallarimiz o'zimizga manfaatli bo'ladi va so'zimizni avvalda aytganimizdek, bizni yurish-turishimiz ibodatga aylanadi. Agar halollikka qurilgan bo'lsa, bizning savdo-sotig'imiz, tadbirkorligimiz halollikka qurilgan bo'lsa, yurish-turishimiz, qilayotgan mehnatimiz hammasi ibodatga aylanib qoladi. Alloh subhanahu va taolo barchamizga mana shunday iymon, e'tiqod, ibodatda mustahkamlik, savdoda, tadbirkorlikda halollikni ato qilsin. Duo qilaylik, amin. Alloh subhanahu va taolo barchamizga mana bu boshlangan Rajab oyini, bundan keyingi keladigan Sha'bon oyini barakotli qilsin. Va hammamizni Ramazonga salomat yetkazsin. Ibodatda yaxshiliklar bilan, xayr sahovatlar bilan yetishligimizni Alloh nasib aylasin. Va sallallohu alayhi va sallam sayyidina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajmain bi rahmatika ya arhamar rohimin.